Assalomu alaykum mehmon muxlislarimiz. Salomatmisiz? Uy ichingiz qo'ni-qo'shningiz bilan birgalikda shodlik shirmoyini ushatib, xotirjamlik holvasidan totib, har kuningiz bayram bo'lyaptimi? Oilangiz osmonini osoyishtalik oftobi yoritayaptimi? Nazardan nari qilsin, bizning yurtdachi bobolar hassa bilan chiqishmaydi. Ushoq to'lashib, chimchiqlar cho'qishmaydi. Momolarimiz ham keksalikka ko'nmaydilar. Quloqlarida rayhondan baldoq, ignalaridagi mayda taroq atlas ko'ylaklari yaltiroq. Bugun osh bo'lsin oshxonasida tayyorlanadigan totli taomlarimiz dasturxoningizni qiladi yanada ko'rkam fayzli. Osh ovqatlarimizdan yeb ko'rib deysiz. Hoynahoy tarkibi holva parvarda mayizli. Oshpaz akamiz hamisha omon, oshovqat ishida hormay, tolmay polvon bo'laversinlar. Ismlari Shuhrat aka, oshpazlarning kattasi, bosh oshpaz. Xurandalarning olqish duosini, maqtov a'losini olay deb qozon qoshida rostlamaydilar. Nafas. Boshlanishiga betobga shifo, nimjonga quvvat, keksaga kuch beradigan shirador, sermador qaynatma sho'rva taomini pishirib bermoqchilar. Qaynatma sho'rvani tayyorlash oson deb o'ylaymiz. Jami masalliq qaynaydi-da soatlab. Yana dersiz, ora-orada sho'rva namagini nazorat qilgani turamiz-da, xoplab. Afsuski, unday emas. Shunchaki baqillab, shaqillab qaynagan sho'rvaning rangi bo'lmaydi tiniq, bo'ladi xira, bo'g'iq. Oshpaz akamiz 1,5 kg qo'y go'shti qovurg'asini nimtalab, pichoqda timdalab bo'laklaydilar boshlanishiga. Sabzavotlar ham rozidir sho'rvaga aylanishiga. Piyozsiz pishmaydi sho'rva. Qaynatmoqchi bo'lsangiz, avvaliga piyoz bilan to'lsin bozor to'rva. Piyozni yirik-yirik qilib emas, bo'laklaysiz maydaroq. Piyoz suvi sochni o'zidan ko'paytiradi. Barakali sochni tartibga solaman deb toliqadi. Taroq. Piyozdan keyin sabzining navbati. Sabzi shifosini maqtaydi. Butun dunyo tabobati. Xomi ham, pishgani ham insonga tilaydi sihat. Dard sizga qo'ymaydi, dasxat. Qaynatma sho'rvaga qo'shiladi bulg'ori. Bulg'orida bor darmon g'ori. Erta qarishga qarshilik qiladigan malhami, xolesterinni haydab soladigan darmoni. Tumovni turtkilaydigan dorisi bordir. Qalampirga qarindosh bulg'ori tarkibida. Hayana bir kunda 40 gramdan ortiq bulg'or qalampir yeb bo'lmaydi. Yana bulg'orida C vitamini ham bordir. Lolarang bulg'ori to'g'raladi, moshdan sal kattaroq qilib. Keyin pomidor bo'laklanadi, maydalab. Bu sho'rvadan bir xoplasangiz aytasiz, oshpaz akamiz qaydalar. Qayda bo'lardilar, manzillari qozon qoshi. Hech o'chmaydi o'choqlardagi olov quyoshi. Sarimsoq yaxshi ham bor. Biz bexabar oshqozonimizni yo'qlagan zararlar, ichimizni in qilmoqchi bo'lgan bezorlar sarimsoq isidan bo'ladi xomush, yo'qotadi xush. Alal oxir taqdirga tan berib, jon berib kiyadi kovush. Qaynatma sho'rvani pishirish jarayoni go'shtni sovuq suvga tushirishdan boshlanadi. Suv issiq bo'lsa, go'sht qolarkan qizarib, rangi ketarmish, o'zgarib. Go'sht cho'kadi, qozondagi suv qariga. Qaynab chiqqunicha oshpaz akamiz qozon tepasidan ketmaydi nariga. Chunki qaynatmadagi eng muhim jarayon sho'rva yuziga qalqib chiqqan ko'pigini tarqamasidan turib olish. Cho'mich cho'ntagiga solish. Ko'pik shoshqaloq, paytida poylab yo'lini to'smasangiz, tarqaydi sho'rva betiga. Ko'piklarni tutkuningizcha haddingdan oshmay tur deb turasiz olov o'tiga. Go'sht shoshilmay qaynaydi. Oppoq ko'pik paydo bo'lgunicha. Qora mag'iz g'ubori yo'qolib qolgunicha.
Keyin sabzavotlardan birinchi bo'lib botir piyoz go'sht yoniga tushadi. Piyozdan keyin sabzi ko'rsatadi jasorat. Shundan so'ng 20 daqiqa qaynash kerak. Bu suyuq ovqat. Soat soniyalarni sanab 20 daqiqani qoldirsa ortda maydalangan pomidor, bulg'or va sarimsoqni ham qo'yamiz. Qozon yelkasiga orta. Eng oxirgi bo'lib kartoshkani sho'rvaga taklif qilamiz. Cho'michga orom bermay, suyuq oshini shopirib-shopirib tursangizgina haqiqiy sho'rvaga aylanadi. Ayni dam sizga ro'zg'orning saranjon bo'lishi uchun ko'mak beradigan maslahatlarni aytamiz. Tuxumni qaynatish eng yengil ish, 5 daqiqada masala hal. Lekin tuxumning tajangligi tutib qolsa bormi? Pishgandan keyin pochoq kamzulini yechmay, po'stlog'i oson ko'chmay qaladi xunob, asab bo'ladi sap. Yo'li bor. Knopka, ya'ni tishi ingichka bostirgichda tuxumni teshib oching tuynuk. Shunda pishsa pochog'i oson archiladi. Bo'lmaydi bu yumush yuk. Tuxumni xarid qilganingizdan keyin ustboshini chayingda hamma joyiga o'simlik yog'ini suring. Shundoqligicha muzlatkichga qo'ying. Taxlab, aynimaydi haftalab. Qaynatma sho'rvani sovutmay iching. Suyuq oshining siylovi bilan quvvatsizlik qarmog'idan voz keching. Kashnich bu yerda esa qora murch turadi. Endi tanti mezbon bo'lib sizni bir ma'lumotlar bilan mehmon qilay. Osh ovqatlarning chiroyli, xushbo'y, mazali bo'lishi ziravorlarning zimmasida, takrorlanmasdan bordir hammasida. Murch, zira, kashnich, xantal, zanjabil, rayhon, rozmarin, xullas ko'pdir safi. Bilib oling, qay birining qay taomga ko'proq tegadi nafi. Go'shtga qora murch, zira bilan ko'proq deb bersangiz, ta'mining totliligi oshadi. Parranda go'shtlari rayhon, rozmarin va murchdan yaxshiroq maza olishadi. Sabzavotlarga xantal, zanjabil, murch mosdir. Shunda dala dilbandlarining tuz namagi rostdir. Endi men gapga berilmay, yana bir taomga navbatni beray. Yo'qsa yog' yonyapti deya oshpazlarimizning uyilmasin qovog'i. Olov dastidan dotlab qozonimizning qurimasin, qaqramasin tomog'i. Qaynatma sho'rvadan keyin quyuqroq taomni ko'ngil tusaydi. Dersiz, osh bo'lsin taom nomasi uchun tanlangan galdagi ovqat go'shtliroq bo'lsaydi. Bajonidil. Oshpaz akamiz go'sht tayining eng totlisini pishirib bermoqchilar. Taningizda oqsil omborini qurmoqchilar. Go'shtning har tishlami oqsil ilinadi. Go'sht sayining go'shti, ya'ni 200 gram qo'y lahmi mayda-mayda qilinadi. Endi basay karam taxtakach taxtiga chiqadi. To'g'ralishi uchun pichoq tig'i chaqadi. Pichoq turtkilashidan cho'chimasa aylanadi taomga. O'zi basay eziltirib pishirilmaydi. Tovoqda turishi kerak, o'xshab sal xomga. Go'sht say Uyg'ur oshxonasining oshidir. Nomida say qo'shimchasi bor. Ayrim say, tuxum say, tovuq say kabi ovqatlarning boshidir. Say so'zi Xitoy xalqi lug'atga tegishli ekanligini ko'p bora aytgandik. Ma'nosi o'sha-o'sha, o'zgarmagan. Ko'kat karamdir. Basaydan keyin piyoz, so'ng bulg'or qalampiri to'g'ralib olgunicha pichoqqa qaramdir. Go'sht soy taomini darmon soy, malham soy ovqat desak, yanada to'g'ri ta'rif aytgan bo'lamiz. Taomimiz haqida. Malhamijon moddalar ko'p emish. Seldreyning har bargi xat shohida. O'zi bu taomning go'shti pishsa bo'ldi yumshab. Qolgan masalliqlar tovada qolmaslik kerak. Uzoq yashab. Masalan, basay ezilsa, bulg'ori xil-xil pishib shakli buzilsa, ko'katlar parcha-parcha bo'lsa, bu ovqatni go'sht say deya olmaymiz. Qo'randi tovog'iga qo'ya olmaymiz. Bu go'shtli yumshoqqina dimlama bo'ladi, qoladi.
Oshpaz akamiz yuvoshlik yaxshi, haddingni bil, bas qil desalar ham, olov boshladi to'polon. Otashning jahli yomon. Bu go'shtli taomni imillagan, miltillagan olovda pishirib bo'lmaydi. Olovning jahli chiqsa gurullaydi, tarva qaylab. Go'shtsay masalliqlarni kuydirmasin deya oshpaz akamiz tova tepasida turadi poylab. Tovani tebratadi, bassay bulg'ori, ko'katlar ezilmasin deya avaylab, avaylab. Yana oshxonada asqotadigan maslahatlarni ilanamiz. Paxtadek oppoq bananlar mayizdek qora mag'iz bo'lib qolmasligi uchun ular tutashgan, qo'l ushlashgan, jigarlardek jipslashgan qismini skotchda, ya'ni shirasi bor yopishtirgichda bog'lab qo'ying. Shunda banan 5 kungacha bug'doy rangiga kirmaydi, baqlajondek qoraymaydi. Kesilgan avokadoni pochog'i archilgan achchiqqina piyoz bilan bir idishda saqlasangiz, bu meva ham qorayib qolmas ekan. Piyoz isi avokadoning aynishiga yo'l qo'ymas ekan. Taomimiz sizga muntazir. Olqishlarning eng obro'lisiga arzir. Ziravorlar haqidagi ma'lumotlarimning qolgan yarmi. Bir taom to'liq pishib, yetilib tovoqqa suzilguncha oshpazlarning tugamaydi, arimaydi g'ami. Ya'ni ob-otash deyishadi. Ishqilib pishirayotgan osh-ovqatimning mazasi maqbul kelsin-da deya xo'randa xo'ragining g'amini yeyishadi. Unutmang, ayrim ziravorlarning ta'mi hech qachon bir-biri bilan chiqishmaydi, do'stlashmaydi. Ya'ni kelishmaydi-da mazasi. Ular qovurilayotgan, qaynayotgan masalliqlar yoniga birgalikda borishi kerak emas. Gap ochilsa ham qozonning qopqoq darvozasi. Masalan, zirani garmdori, murich va tuzdan tashqari biror bir ziravor bilan qilsangiz, axil qorningiz qanchalik och bo'lmasin, bu taomni tanovul qila olmaysiz. Tushunarsiz bemaza ta'mi tovoq tepasidan qochiradi. Oshqozoningiz dod deydi, ishtahangiz yetmaganiga qiladi jahl. Xayana bir eslatma, ziravorlar solingan idishning qopqog'i hech qachon turmasin ochilib, atri, hidi atrofga tarqab ketadi, sochilib. Shu top xotiram hamyonida yanada qiziqarli ma'lumotlar bor. Faqat oshpazimiz ham navbatdagi osh ishiga tayyor. Oshpaz akamiz ziravorlar haqidagi ma'lumotimizni ma'qullab, to'ppa to'g'ri dedilar. Barkashdek katta qovurg'a go'shtni ko'tarib, taxtakash tepasiga keldilar. Go'shtning gavdasini ko'rib, kaftimga sig'armikin deya taxtakashning yorildi o'takasi. Vahimaga hojat yo'q. Hozir bu bahaybat butun go'shtni maydalaydi oshpaz akasi. Bugun yerkanmiz qozon kabobning zo'rini, totarkanmiz totli ta'm huzurini. Go'shtni bo'laklaymiz qozon quchog'iga sig'adigan hajmda. Go'shtli taomlarning muxlisi ko'p, go'sht tarkibida quvvat top-top. Lekin haddan ortiq go'sht sevar bo'lsak, barvaqt teri g'ijimda. Ya'ni yuzimizga ajin-ajinasi qiladi hamla, tabiblar deydi. Erta keksayishni istamasangiz, go'shtdan oz yeb, tanga ko'proq sabzavotlardagi darmonlarni g'amla. Qozon kabobga kerakdir dumbaning dumbog'i. Noto'g'ri fikrdir. Agar kimda kim o'ylasa, dumba yesa ko'karadi deya xolesterinning bog'i. To'g'ri bor, dumba tarkibida ortiqcha vaznni qo'llaydigan quvvati, lekin ko'proqdir darmon davlati. 100 grammi 902 kilokaloriyaga teng ekan. Bo'rsildoq dumbaning to'yimlilik quvvati. Eng oxirda kartoshka bo'laklanadi. Juda kartoshka sevar bo'lish yaramaydi. Bu bilim bisoti boy tabiblarning da'vati. Kartoshka to'yimli, tez pishar sabzavot. Qaynatib pishirilgani foydali. Har kuni kartoshka qovurib yeyilsa, bora-bora bir kuni oshqozon tinchligi buziladi. Shifoxonaga, dorixonaga yo'llanma yoziladi. Oshpazimizning qozoni qiziyapti, yog'sirab tutuni to'ziyapti. Yog'ni sog'ingan qozonni ko'p intiq qilmaymiz. Dumbani teramiz, qora mag'iz qozon betini oqartirib, olamizda oz-moz dumbani eritib. Qozon o'zidan yo'q xursand,
suyuq oshi qilib, pista yog'i, paxta yog'i ichgandan ko'ra dumba yeydi. Bo'lak, bo'lak kartoshka uchun hosil bo'ldi. Dumbadan oq yo'lak. Qozonimizning quchog'i keng, kartoshkalar siqilmay yayrab joylashdi. Keyin go'shtni poylashdi. Dumba poygakda qolibdi. Kartoshka menga ko'rpacha bo'libdi, deya go'sht suyunib ketyapti. Navbat ziravorlarga yetyapti. Boshlanishga shudring bo'lib tuz sochiladi. Keyin zira qirovi sepiladi. So'ng murich yomg'iri yog'iladi. Bo'ldi. Qozon kabob pishirish jarayoni tamom. Oshxonabop maslahatlar qatorini ko'paytirishda davom etamiz. Ba'zi vaqtda biror bir shirinlik pishirish uchun 2 yo 3 tomchi limon suvi kerak bo'ladi. Shosha pisha butun limonga pichoq o'qtalmang. Uvol qilib nimtalamang. Tish kavlagichda limonni teshingda 2-3 tomchi suvini siqing. Keyin darrov limonning teshik qismini shirasi bor yopishtirgichda, ya'ni skotchda berkiting. Suyunigi yopilgan limon yangidek turaveradi. Oylab limon choy ichingizni poylab. Dersa suv so'ramaydimi? Olovda turgan taom. Oshpaz akamizning aytishlaricha, bu qozon kabob dumba yog'i, go'shtning seli va yarim piyola suv bilan yetiladi. Keyin ovqat qoshiq sanchqiga tutiladi. Ta'midan lazzat olib, tomoqqa yutiladi. Ko'ryapsiz, oshpazlarimiz oshovqat pishirish borasidagi mahoratlarini qilyaptilar ko'z-ko'z. Men esa tilimga ta'til bermayapman. Doimgidek chin do'stim bo'lyapti. Gap so'z. Aytarsiz, o'zi osh bo'lsin oshxonasi. Nima gaplar? Saxtakash tog'oracha tinchmi? Kapkir cho'mi chaqchaqlashib, birlari ovqatlarni qovurishdi, birlari tayyor ovqatlarni sizishdi, javlon urib chaqchashmayaptimi? Qozon, tova, olov issig'ida o'tiraverib chanqashmayaptimi? Hammasi joyida, rahmat. Yurtimizdagi obodlikdan, osoyishtalikdan olib lazzat, tansiq taomlarni tayyorlab, ishtahangizni qilaveramiz. Izzat. Ayni damda xamir qorish borasida bu jonimning bir nasihatlarini sizga ilinmoqchiman. Hech qachon qaynoq suvga xamir qora ko'rmang. Suv qanchalik sovuq bo'lsa, shuncha yaxshi. Agar siz issiq suvga xamir qorib qo'ysangiz, bormi? Xamiringizning beti burishadi, yuzi tirishadi, yetmaganiga jovani javratib, yoyilishi qiyinlashadi. Shu topsiz qog'oz bilan qalamni qadrdon qiling, yana bir taomning tayyorlanish usulini yozib oling. Oshpaz akamiz ovqatlarga masalliq qo'shish mahali bo'lyaptilar. Saxiy tanti. Endi pishirar ekanlar. Bo'rsildoq manti. Xamir qorishdan boshlanadi jarayon. Xamir hosil bo'lishi uchun tuz, suv, tuxum, un bir tog'orachada turish kerak. Yonma-yon. Oshpazimiz baquvvat bilak bilan zumda xamirni qoradilar. Keyin mushlaydilar, ayamay, xamirning hoy-hoylashiga qaramay. Xamir degani qancha ko'p mushning mazasini totsa, shuncha yaxshi yetiladi. Oqlovni oqraytirmay, jovani jonidan to'ydirmay, osongina yoyiladi. Xamirning xalloslagani bosilguncha, manti qiymasiga kerak masalliqlarni to'g'raymiz. Piyoz qo'shilmasa, mantining ham, somsaning ham qiymasi bo'lib qoladi, qup-quruq. Piyoz ekkan dehqonlarga deymiz. Tashakkur, qilamiz qulluq. Oshpaz akamizning aytishlaricha 25 dona manti tayyorlar ekanmiz. Buncha manti uchun 1 kg piyoz kerak ekan. Yarim kilogram lahm mol go'shti va 300 gram qo'y charvi yog'i ham mantining masallig'idir. Ozish orzusidagilar charvini ko'rib, cho'chib ketganlari aniq. Qorinni qappaytiradigan, xolesterinni xirmon qilib doppaytiradigan manti bo'lar ekanda, vaznimizga baraka kirar ekanda deyishyapti. Hadeb yog' tanimaydigan taomlarni yeyish ham teri qurishiga, qarishiga olib keladi. Keyin sizni ajillab, achom-achom qilib oladi. Manti qiymasi masalliqlari guruchdek mayda qilib to'g'ralishi kerak.
Yeyilish vaqti tishlarning tinkasini quritmay, darrov ezilishi erish kerak. Mantı xamiriga albatta tuxum qo'shish shart. Tuxumsiz xamir bo'lmaydi deb pishiq, cho'ziladi, uziladi, yoyiladi qishiq. Mantı tugishning iki xil yo'li bor. Biri xamirni dasturxon qilib yoyasiz. Keyin kaftdek qilib kesib chiqasiz. Katta katak xamir ustiga qiymani solasiz-da, xamirni ikki tomonini buklab tugib olasiz. Birinchi usulda mantı pishirsak, oqlovga orom yo'q. Ikkinchi usulni oshpaz akamiz ko'rsatadilar. Jimjimador qilib mantı tugishni o'rgatadilar. Bunda har mantı xamiri bittalab ochiladi. Jovani terga botirib, unga ish orttirib. Kamzul tugmasi shaklidagi xamirni ochib, qilamiz yapaloq. Gardish xamirimiz yana yelim xalta ichida yashirinib turadi. Yoqsa xonadagi havo issiq haroratdan yeb qoladi, shapaloq. Xamir pichitdan olgunicha, yoyilishga loyiq bo'lgunicha mandi qiymasining namagini rostlab, go'sht piyozini aralashtiramiz. Xamirni katta piyolaning og'zidek qilib ochamiz. Bir osh qoshiqcha qiymani uyamiz. Bu jonimizdagi atlas ko'ylak yoqasining burmasidek qilib, mantini jimjimador etib tugamiz. Tugilgan mantilarni qasqon qo'liga topshiramiz. Qasqonoy qornini suvga to'ldirib, bolalari lappaklariga bosh qosh bo'lib, mantimizni 35-40 daqiqa davomida pishirib beradi. Ro'zg'or g'orini yashnatadigan ma'lumotlarga marhamat qiling. Tanidan suvi qochgan, rangi sarg'ayib, yashil tusi o'chgan ko'katlarni qo'y qo'zilar tovog'iga tashlashga shoshilmang. Maydalab to'g'rangda, ustidan zaytun yog'i quying. Muzlatkichning muzli cho'ntagiga solib qo'ying. Sovutgich yaxxonasida turib, tiriladi picha, ammo rangi qaytmaydi. Bo'lmaydi archa, yashil yaproqcha. Salatlarga esa ishlatsangiz bo'laveradi. Kashnichni esa yangi uzilishi bilan zar qog'ozga o'rab qo'ysangiz, bir oygacha ko'klamda ko'kargandek ko'rkam kashnichga to'ya berasiz. Nuravshon bo'laversin yo'llarimiz. Uzilmasin hech qachon inoqlik iplari bilan bog'langan qo'llarimiz. Ayrilmasin do'stlar didoriga intiq dillarimiz. Bugun ko'rganlaringiz, tayyorlashni dilga tutganlaringiz osh bo'lsin. Hamkor, hamfikr, jamuljam bo'lish bizga yarashadi. Shunda baraka, to'kinlik faiz bizni tanlashadi. Unutmang, yoshlarda yoshlik shijoati, navqironlik nafasi bor. Biz sizni yaxshi ko'ramiz.